Har yili kuz-qish mavsumida bayramlar oldidan pirotexnika vositalarining noqonuniy savdosi avj oladi. Paytda unumli foydalanib qolishni istovchi qo'shtirnoq ostidagi tadbirkorlarning maqsadi aniq: hamyonni to'ldirish. Poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi bozorlardan birida katta miqdordagi pirotexnika vositalarini sotish uchun olib kelgan shaxs patrul post xizmati xodimlari tomonidan aniqlanib, ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Chilonzor buyum savdo kompleksiga xizmatga tushdik. Xizmatim davomida mashinalar kiruvchi yo'lakda Nexa 3 rusumli avto ulovni yuxonasini tekshirganimizda yuxona burchagida turgan qopda noma'lum jism borligini ko'rdik va u jism tekshirganimizda unga joylashtirilgan pirotexnika vosita borligi aniqlandi va xolislar ishtirokida olib kelinib tuman ichki ishlar bo'limiga qaror qabul qilish uchun topshirildi. Ko'rib turganingiz, ushbu pirotexnika vositalarining soni 1000 dan ziyodni tashkil etmoqda. Bu moddalardan foydalanuvchilar, ayniqsa bolalar orasida hech kim jabr ko'rmaydi deb kim kafolat beradi? Ana shunday pirotexnika vositalari savdosi orqali mo'may daromad topmoqchi bo'lgan shaxs endi qonun oldida javob beradi. Bittasi o'quv qurollari sotaman, maktab bozori sotaman, o'sha qarzi bor edi. Qarziga tashab ketgan edi mashinasini. Shorim-morim pulini chiqarish uchun olib qo'ygan edim buni. Mashinaga solib qo'ygandim. Bu kimchisi sotib yuboraman deb. Pushaymonman. Qonunga xilof ekan, tushunib yetdim bu ishni. Boshqa bu narsa takrorlanmaydi. Pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda muomalaga kiritayotgan shaxslarga eslatib o'tamiz. Bu harakat uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 185-1 moddasi va jinoyat kodeksining 250-1 moddasiga ko'ra javobgarlik belgilangan.